Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, chorva qo'y ishqibozlariga, akalar, egizakchi qo'ylarni udoridan yetib kelibdi mana Raboy akamiz xonadoniga. Assalomu alaykum, Raboy aka. Zimsiz, sog'ligingiz yaxshimi? Aka, tuzukmisiz, aka? Charchamasdan. Sog'ligingiz yaxshimi? Egizakchi, Nodir aka, olib kelib qo'ydim. Yuzlari ham oq yuz ekan, ha? Oq yuz emas. Akalar, qo'yimiz 6 tish ekan, inasi. Mana ikkala bolasi ham urg'ochi ekan. Oyoq qo'llari uzun variantida mana. Tuxum toza. Bolalarga ham yaxshi beribdi. Bo'g'oz. Inasi bo'g'oz, ha, bunisi, ha? Inasi, ha? O'rtoqlar, mana shu inasi bo'g'oz ekan. Uchinchi qoringa bo'g'oz ekan, akalar. Mana inalarni ko'rsatib qo'ying. Qachon? Mana naq bo'g'oz. Ko'rdingizmi? Naq bo'g'oz. Inasini naq bo'g'oz Mana tishini ham deyishyapti. ko'rsatib ketaveraylik mana. Real bo'ladi. Real bo'lsa mana. Ko'rdingizmi? Akalar. Naq bo'g'oz. Yoshlari yaxshi. O, bolalarning Bolalar, ha. yuzini qarang. Qarang, ikkovi ekan. Qarang. Mana, akalar. Ikkalasi ham urg'ochi ekan bolalari. Mana, biraz dumbalari ham yaxshi, mana kelishib. Narxlari nechi pul ekan bu ina bolamiz ikkichini? Bir joyga olsa 14 million, ha? Akalar, 14 millionga berib yuborish ekan. Ana, ya, oyoq qo'llari hamma yog'i. Akalar, narxi, akalar, kimga yoqqan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yib ketamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar, akalar. Rivoj uchun o'z hisollaringizni ko'rsatib yuborasizlar. Videoda ham bor, Nodirbek aka. 14 million, aloqaga chiqasizlar, yeri bor, akalar. Men so'ramadim, so'rasam bir xil kommentariyadagilar qimmat so'rab qo'ydingiz deyapti. Akalar, o'zlaring aloqaga chiqib kelishaverasizlar. Nomerlarni qo'yib ketamiz. Videoda kamchiliklarni oldindan uzr so'rab qo'yamiz, akalar, mana. Ana bu aka yana bormi? Bor yana, Nodir aka, 3-4 partiya chiqadi. Yo'qsam, akalar, birinchi partiyamizga Egizakchi ham bor. Egizakchilardan bugun ko'p chiqadi deyishyapti, akalar. Qaysi biri kimga yoqsa, aloqaga chiqib so'raverasizlar. Mana bular ikkalasi urg'ochi ekan bolalari, inasi bo'g'oz ekan. Mana. Narxini 14 million deyishdi. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Yo'qsam keyingilarni ko'rsataveramiz. Akalar, mana ikkinchi partiyamizga ham egizchi variantlaridan mana bolalarini quloqlari uzun, haqiqiy oyoq qo'llari uzun ekan. Biri Qo'chqor. qo'chqor, biri sovliq. Nodirbek aka. Bittasi qo'chqor, bittasi sovliq ekan. Bittasi qo'chqor, bittasi sovliq. Mana, akalar. Quloqlarni ham qarang. Ha, mana Yuzini ham qarashlar. qarang, tashlash, quloq tashlashni. Самый главный pulida ala bu aka buni. Inasini yoshi 6 tish ekan, akalar. Nodirbek aka. 6 tish ekan inasi. Inasi ham boyavoy. Haqiqiy. Mana, yana. Inasini razizlar. Bu narxini kelishtirib aytingchi, yo'qsam. 13 million so'm, Nodirbek aka, kami bor, xudo xohlasa. Ayrim. Xayri bor, ha? Xudo xohlasa, aka. Akalar, mana. Yuborib portash qilsalar, yana ham arzonlashtirib beramiz. Bolani haqiqiy cho'tkib bergan ekan mana. Mana shunisi qo'chqor ekan. Kimga yoqqan bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarini qo'yib ketamiz. Pulini 13 million deyishyapti. Bolalari bitta qo'chqor, bitta sog'liq ekan. Inasi ham yosh narsa ekan. Yana mana. Badanlari yaxshi inasini ham. Kimga yoqqan bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar. Keyingi partiyalarni Bolasini qarang. ko'rsataveramiz mana. Bolasini quloq tashlashini, Nodirbek aka. Yaxshi narsa ekan. Boya o'ta uzun. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Akalar, mana uchinchi partiyamizga yetuk bo'g'ozlari ekan. Mana hozir gigant narsalar ekan. Bo'ylari ham 85-90 ekan. 90 ga yaqinchilik, ha, Raboy aka. Ha, 90 ga yaqin, Nodir, kattalar. Yiringlarni olib keldim. Mana, akalar. Kimga mana bunaqa naq bo'g'ozlari kerak bo'ladigan bo'lsa, akalar, haqiqiy yirik narsalar ekan. Mana. Bitta bo'lsa ham cho'kkisidan boqaman deydiganlarga. Mana. Mana. Oyoq qo'llarni ko'rsatib qo'yapmiz mana. Dumbar azizlari, hamma yo'q cho'kki. Mana. Nodir aka, shu ikkita obunachilarimizga o'zi yetar, shu ikkita zo'ri, Nodirbek aka. Mana. 8 dan qo'yaman, aka. O'zi 10 dan qo'yapman, endi sizni bunaqalaringizga 8 dan qo'yib beraman. 8 milliondan. Ha, shunday. Mana, mana. Dumbalari ham cho'tki mana. Azizlar. 15 kun yoq bu yoqda tug'adi deyishyapti. Aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Quluni 8 milliondan ekan, bo'ylari 85 плюс, 90, 90 плюс ham chiqsa kerak. Katta yirik narsalar, akalar. Kelib ko'rsalaring ham yirik narsalar. Mana. Sog'lom. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar, mana. Keyingi partiyalarni ko'rsatamiz, akalar. Puli 8 milliondan ekan. Jupi 16 millionga. Доставка si ichida qilib berishaverar ekan. Akalar, mana keyingi partiyamizga mana bunaqa qo'chqor udoridan ham kelib qo'yishibdi, mana. 1600 dan, Nodir aka. Ha, akalar. Quloqlari uzun, горбонослari mana kelgan. Zotga boqaman degan akalarga qo'y uzun narsa ekan. Qo'zi ekan hali. Qo'zi, Nodir aka. Mana. Go'shtlari kelgan, mana. Haqiqiy bo'ladigan qo'zi ekan. Qo'sinlar. Mana, akalar. Buni qo'yaversa, Nodir aka, bo'lmasa Bo'yi 80 плюс ekan, ha. Qo'yaversa, ha. Narxi nechi pul? Narxini ayting buni. Arzon qo'yib beraman. Siz obunachilar. Qani arzonligini ishlaylik. 8,5 qo'yib beraman, Nodir aka. 8,5 million, ha. Bu qara. Aloqaga chiqishadi, kami bor. Kami bor, xudo xohlasa. Ya'ni haqiqiy zo'r ekan ekan. Ishqiboqchilikqa boqadigan jonivor. Chiroyli narsa ekan. Kimga yoqsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana oyoq qo'li uzun narsa ekan. Sog'lom qo'y. Bundan ushlanmagan, Nodir aka. 9 oylik atrofida ekan, ha, 10 oy. Mana. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar, qo'chqor qidirayotganlar mana. Bu yilgi sezonga tayyor bo'ladi, akalar, mana shular qo'shadigan bo'lib. O'ta hurkak ekan. Mana hali kasal deganlar haqida o'ylamas, sog'lom qo'y. Kuchi ham yetmaydi. Ushlab qoling. Ko'ryapsizmi? Endi Bo'ldi. haqi o'ylagan qo'y turmayapti, to'g'risi. Akalar, kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, mana 8,5 million so'm. Bitta qo'chqor qo'zimiz. Akalar, mana keyingi partiyamizga qo'zilar so'ragan akalarga mana qo'zilar удар larni yetkazibdi, mana, akalar. Voy, qo'llari uzun. Mana. Qo'zi qidirib yurganlarga, akalar, mana. Soni ham 10 dona ekan. Bitta odamni qo'ygan ekan. Bitta obunachini qo'ygan ekan, akalar. Araba aka, bu narxini оптом iga nechi puldan? Оптом ga, Nodir aka, 3dan berishaveradi. 3 milliondan. 3 million so'mdan. Оптом ga. Доставка si ichida yetkazib berishaveradi, akalar, 3 milliondan ekan. Yetkazib beriladi, xudo xohlasa. Mana, akalar. Kimga yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Mana oyoq qo'llari uzun, quloq boshlari butun ekan, mana hammasini yurganlarini oldim videoga. Akaga aloqaga chiqaverasizlar, qiziq bo'lsa, yana video qilib tashlab beraveradilar, mana. Hammasi yem hashar yeb turgan. Mana katta katta qo'zilar ekan. Yosh oyligi 3 oylik, 2,5 oylik ekan. Mana. Kimga qiziq bo'lsa, akalar, aloqaga chiqaverasizlar, mana. Yo'qsam keyingi partiyani ko'rsataveramiz. Aka, Bu oxir partiyamiz ekan, o'rtoqlar. Qaysi bir qo'y yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, akalar, qidirgan qo'ylar chiqqan bo'lsa. Videoda kamchiliklari bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz, akalar, biz ham yangimiz. Qo'llab-quvvatlab sizlardan hech narsa ketmaydi. Layklaringni yamisizlar, akalar, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Aynaqa qo'ylar chiqarib turamiz, mol, qo'y, narsalar chiqarib turamiz. Mana, akalar.